asosiy farqlarini ko'rsatib o'tamiz. Boshqa chakmanlarni ramalari hammasi svarkada. İkkita sloyda. Birinchi qavat, ikkinchi qavat. İkkita poddon bemalol sig'adi. Bunaqa ustanovkani men degan usta ham qila olmaydi. Salonga shu issiq havoni qayda berib turadi. Umuman O'zbekistonda biron joyda hali yo'q bu narsa. China Motors kompaniyasida yangiliklar juda ko'p. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Xudo xolasa bugungi obzorimiz boshqacha formatda, boshqacha bo'ladi. Juda ham ko'p shu maxsus texnika sotib olmoqchi bo'lgan odamlar bizda kommentariyalarda so'rashadi yoki telefonda gaplashganimizda so'rashadi. Nima uchun sizlarda narxlar qimmatroq? Hozir shuni ikkita chakma L3750 metrli furgonni misolida ko'rsatib o'tamiz. Bu tarafta mana nomersiz turgani bizaniki, ya'ni China Motors mashinasi. Bu tarafdagi esa boshqa bitta firmadan, kompaniyadan olingan mashina. Kimligini aytib o'tirmaymiz. Bizani videodagi maqsadimiz kimdir yaxshilash yoki yomonlash emas, faqat narxlarida nimaga bunchalik farq qiladi. O'sha farqlarni, asosiy farqlarni ko'rsatib o'tamiz. Bunga bizaga sotuv menejerimiz Akmal aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. China Motors kompaniyasi obunachilari. Akmal aka, labay. Videoni boshida aytib o'tdim, va'da bergandek, asosiy ključovoy farqlarni ko'rsatamiz. O'zingiz bitta-bitta ko'rsatib berasiz. Men o'zim ham nima desa bo'ladi, katta yuk mashina haydamaganman. Qaysidir ma'noda bilaman, lekin sizning tajribangiz ko'proq. Qancha yildan beri shu texnikalarni sotasiz? Nima farqlari bor bir-biridan? Bitta-bitta boshidan ko'rsak, mana bu hozir bu ham 7.5 metr, bu ham 7.5 metr. Ikkalasi ham Euro 5, ikkalasi ham 240 ot kuchiga ega, ko'rinishidan bir xil. Birinchi navbatda boshlaymiz rama qismidan. Aha. China Motors kompaniyasini chakmani ramalari hamma joyi zaklyopkada. Yaqinroq agar ana qilsangiz, keltirsangiz, biron joyida svarka joyi yo'q. I har 3 santimetrda usulit qilingan. Mashinalar sani hozir mana bu yerda metr bor edi, metrni ham ko'rsatib o'taylik bitta. Bemalol ko'rsating. Xo'p. Ichkaridan. Ichkari qismidan hisoblaymiz. Otuz altı ikan. Otuz beş, otuz altı ikan. Altı ikan. Hop. Bunlar iki de çe? Ölçeğimiz. Göremiz. Bunlar iki de hazır. Töş. Göremiz. Hani. Bunlar iki de bana. Otuz sekiz. Otuz sekiz. Otuz sekiz spotta. Santimetre. İkinci yana. Manması masalası boşqa çakmanlarni ramalari hammasi svarkada. Yaqinroq qilib nimani ko'rsating? China svarkali joyini ham ko'rsataylik. Birinchi farqi bu. İkinci farqi bizani ramalar o'sha boshidan boshlab oxirigacha ikkitalik qavat bilan kelgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yaqinroqdan agar ko'rsatsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p. Mana bu. Yaqinroq. İkkita sloyda. Birinchi qavat, ikkinchi qavat. Oxirigacha shu, boshidan oxirigacha shu. Arzon chakmalarniki bo'lsa, yarmigacha. Yarmigacha. Ikkitalik. Degan? Oxirida bo'lsa, bittalik. Oxir uje yarmidan buyog'iga oxirgacha bittalik bo'lib ketgan. Bittalik bo'lgan. O'sha ham dakansa kelmagan, dakansa. Ko'rayapsizmi qayerda? To'xtabdi. Bizani ramalar qayerga to'xtagan, bularniki qayerda? Bu ramadagi farqi. Aha. Hozir men o'zim endi e'tibor berdim. Mana yonida atrajatel chiroqlari ham bizda mana bo'rtib chiqqan bularda oddiy naklayka sifatida yopishtirilgan. Da.
Hop. Endi ichki apshipka qismida ham. Ko'rsatib o'tamiz. Ochmasdan oldin bitta mana ko'rsatib o'taylik. Bularda zavodskoy forchka bo'lmaydi. Zavodskoy bo'lmaydi. Keyin uni sotib olgan odam o'zi qildirganlar. Aha. Tak, bu yoqda mana. China Motors kompaniyasining chakmanida esa zavodskoy forchka. Ochib-ochib ko'rish mumkin. Bu yoqda mana ichki qismini ham bir to'la ochilganini ko'rsatib keta qolaylik. Mana bu zavodskoy apshipka qilingan o'zi. Mayli, buni unchalik hisobga olmaymiz, chunki buni baribir ichi bo'sh, baribir ochib qildirishadi yana. Bu lekin o'zi zavod tomonidan qilingan bu narsa. Shunga ham anu nima deydi, zavod rasxod qilgan. Material ishlatilgan bunga ham baribir. Xo'p, buni ustiga keladigan bo'lsak. Apshipkasiz bo'lmagan. Akamizning o'zlari apshipka qilganlar bunda. Shunday. Bundan tashqari yana ichidagi razmerida dedingiz-a bo'y. Ichidagi razmeri. Xo'p, shuni ham bitta o'lchab, o'lchab ko'rsatamiz. Ko'rsataylik. Metr nozma olib kela. Ha, mana metr bo'ldi. Yaqinroq keling. Ne çeken azı? 240, 241. 240, 241. Bana bu China Motors. China Motors kini koramız. İsmini. Yakın okulup gelin. Kiyo 49 250. 250. Bu degani ki ikkita paddon bemalol sig'adi. İkkita paddon bemalol sig'adi. Bu o'sha texnikani eni 2.5, a u chakmanniki bo'lsa 240. 240. Zadni kameralari bunda ham bor. Unda ham bor. Buni ustunlik tomoni. Bunda farkob bor. A China Motors kompaniyasining chakmanida farkob yo'q. Ko'rsatishingiz mumkin. Xo'p, yana nima farqlari bor? Salonda farqi bor. Salondagi farqlari o'rindiqlari deydi. O'rindiqlar soni bunda ham 3ta, bunda ham 3ta. Har bir yana bittasini ko'tarilib tushirar shekil adashmasam. Yo'q, bunda ham bor, bunda ham bor. Ha, farqi bunda avto nomka bor, zavodskoy. Zavodskoy, zavod tomonidan qo'yilgan. Bu chakmanlarda esa beriladi, qo'shib. Qo'shib beriladi yoki qo'yib beriladi. Zavodda lekin ustanovka qila olmaydi birontasi. To'g'ri, baribir zavod tomonidan qo'yilgani boshqacha. Salonlarni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Mana bu ko'rishlar mumkin. Avtonomka. Ha. Zavod tomonidan qo'yilgan avtonomka. Bunaqa ustanovkani man degan usta ham qila olmaydi. To'g'ri. Samodelni qo'yadilar. Mana bu yoqda. U shuni ma'lum bo'lib to'xtaydi-da u. Vidni buzadi. O'zini vidini buzadi, to'g'ri. Monitorlar bor. Zadni kameralar bor. To'g'ri, endi zadni kamera bo'lgandan keyin monitor ham bo'ladi. Yo'llari tushunarli. Mana bu yoqdan qo'yilgan. Ichkaridan ko'rsating mana. Sidenani avtonomka. Orqa tomonda mana. Avtonomkasi. Salonga shu suv havoni qayda berib turadi. Shunday. I old tomonda ham ikkita portishkasi bor. Zavodskoy. Xudo xohlasa, aziz aka yaqin kunlarda bir oydan keyin China Motors kompaniyasida yangiliklar juda ko'p. Xudo xolasa yana yangi partiyasi ham keladi. Yangi partiyasi boshqacha.
umuman O'zbekistonda biron joyda hali yo'q bu narsalar. Buni men yangiliklarini ham ko'rdim. Parametrlarini ham ko'rib chiqdim men o'zim ham. Baholasi hozircha sir. Sir, yangilik bo'lib tursin. Kelganda buni ham bitta chiroyli obzor qilamiz. Xudo xohlasa. Bunda ham ancha o'zgarishlar bo'lgan. Ancha. Xo'p, endi hurmatli kuzatuvchilar, qo'ldan kelgancha mana asosiy farqlarni ko'rsatib berishga harakat qildik. Nima uchun narxi farq qilishi? Ko'rinishdan misol uchun bir xil bo'lishi mumkin, lekin asosiy detallarini sotuvchi ramasida yoki avtonomkalari bo'ladimi? O'shalarda farqi bo'ladi, baribir. Svarkadami, zaklyotkadami? Undan tashqari yana aytib o'tmoqchi bo'lgan narsamizni bu yon tarafdan ko'rsataylik. Mana bunga hozir gaz ustunovka qilingan. O'zimizni servis xizmatimizda ustunovka qilib berishgan. Bu mashina bizadan olinmagan, China Motors'dan olinmagan, lekin boshqa mashinalarga ham xizmat ko'rsatamiz. Ya'ni kimdir gaz qo'ydirmoqchi bo'lsa, sifatli gaz qo'ydirmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilishsa bo'ladi. Buni etishimdan sabab nima? Bu mashinani olgan odam boya shofyor o'zlar bilan gaplashdimda, aytib beryaptilar Akmal aka. Xullas, arzonroq joyda gaz qo'ydirganlar puliga uchib, lekin 30 ming bo'lmasdan probegi. Motor 4 marta ochilganda. 4 marta ochilgan. Oxiri jonimga tegib ketdi dedilar. Keyin so'rab-so'rab bizaga o'sha servis xizmatimizga kelganlar. Bir martada hamma muammolar hal bo'lgan. 120 ming yurdim dedilar, hali biron bitta narsasiga tegdirmadim dedilar. 1 yil garantiyamiz bor bizda. 1 yil garantiyasi bor, bu o'zimizning mashinalarga ham, boshqa kompaniyalardan olingan mashina bo'lsa ham, gaz qo'yib berilgan bo'lsa, o'sha nima xizmat ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha xizmatga 1 yil garantiya beriladi. Yana bitta gap borki, yaxshi narsa hamma vaqt qimmat to'xtaydi. Faqat sifatli narsa to'g'ri, arzon bo'lmaydi, qimmat bo'ladi. To'g'ri, mana misol uchun bir xil kuzatuvchilar yoki olmoqchi bo'lganlar etishligi mumkin. Qimmat bo'lyapti deyishadi, to'g'ri. Lekin o'sha siz aytganingizdek, yaxshi sifatli narsa arzon bo'lmaydi. Bir martada sal ko'proq xarajat qilasiz, lekin anchaga yetib beradi o'sha narsa, xudo xolisi. Yana uni o'sha arzon puliga uchib turib, 3 marta, 4 marta motor ochtirib, undan 2 barobar, 3 barobar rasxod qilgandan ko'ra, to'g'ri? Shunday, shunday. Xohlasa endi kimga shunaqa gaz xizmatlari kerak bo'lsa ham, pastda gaz xizmatda ham nomerni qoldiramiz va mana bunaqa yangi texnikalarni xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, o'zimizni nomerlarni ham qoldiramiz, mana Akmal akani nomerlarini ham qoldiramiz. Yana aloqaga chiqsanglar, Akmal akam to'liq tushuntirib beradilar. Qatida nima farqlari bor? Qo'ldan kelgancha ko'rsatib berishga harakat qildik. Va qanaqadir savollaringiz va fikringiz bo'lsa, bemalol kommentariyalarda qoldirsanglar bo'ladi. Bu endi bir kishini yomonlash emas, bir kishini narsasini nima qilish kerak emas. Prosta qanday bor biz shunday sizlarga ko'rsatib o'tdik. Xulosa o'zlaringizdan. Asosiy bo'y aytib o'tganimizdek, nimaga sizlarda narx qimmat, boshqalarda arzonroq deyishganini shuni sababini ko'rsatib o'tdik. Narxini ko'rsatdik. Rahmat, salomat bo'lasizlar, charchamayapman aka. Rahmat sizga ham. Qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, yo kommentariyada yozinglar, yo bemalol qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi.